Assalomu alaykum Andijon Meva kanalimiz obunachilari, mana sizlarga 101 fasonimiz to'lg'anini ko'rsatib o'tamiz. Primullarimiz tepada ikkita g'aladon. Pastlari ham g'aladonli bo'lgan vakuum rolilarda svetinlik fasonimiz. Bu yerda qabobchasi, tepada g'aladoni bor, ikkita. Bu ham spandiyimiz. Bu ham svetinlik. Bunlarda ikkita g'aladoni bor. Masraflarimiz ikki tarafdan matras. Polni mexanizmlik. Qishki yozgi kiyimlar bemalol ketadi. Shkaflarimiz. Eshiklik, polkalik. Bu yerda vishinkalari ham bor. Vakuum shanellarda. O'rtasi oynalik. Ikkita g'aladonlik. Bu ham mana suyuqlik. Shkaflarimiz. Bu ham mana polkalik. Birinchi osha ishlangan vakuum shanellik mana. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, quyidagi nomerlarga telefon qilinglar.